Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Usmonli imperiyasida yoshi to'sqinlik qilmagan, qiz 12 yoshda voyaga yetgan deb hisoblangan va ota-onasi qizini katta odamlarga turmushga berish uchun bergan. Ushbu maqolada men qahramonlarning yoshi haqida gaplashaman. Xurram Sultan va Sulaymon. Ular orasida chinakam sevgi bor edi. Shunda u haqida afsonalar hali ham tarqalmoqda. Agar afsonaga ishonsangiz, Xurram Sultan 1500-chi yoki 1507-chi yillarda, Sulaymon esa 1494-chi yil, 1495-chi yillarda tug'ilgan. Ya'ni Sulaymon Xurram Sultondan 12 yoki 6 yosh katta. Hatice va Ibrohim. İbrahim 1594-cü il, yoki 1595-ci illarda, Hadice isə 1596-cı ilda tug'ilgan. Shunga ko'ra İbrahim xotinidan 2 yoki 3 yosh katta edi. Rustam va Mehrimoh. Albatta ma'lumot bizga yetib bormadi. Mehrimoh Rustamni sevdimi? Ba'zi tarixchilar ular iliq munosabatda bo'lgan deb ta'kidlashadi. Rustam 1500-ci ilda tug'ilgan, Mehrimoh esa 1522-ci ilda tug'ilgan. Rustam Mehrimohdan 22 yosh katta. Mehrimoh 17 yoshida Rustamga turmushga chiqdi. Rustam 39 yoshda edi. Selim va Nurbonu. Ushbu juftlik bilan hamma narsa aniq, ammo hech kim ulardan kimdan katta va kim katta ekanligini bilmaydi. Selim 1524-ci yılda tug'ilgan. Nurbonu 2 yil oldin tug'ilgan. U Mehrimoh bilan tengdosh. Sulaymon va Mahidavron. Bu hikoya Sultan Sulaymonning kanizaklaridagi Kabardaya knyazining qizini sharafli xizmatkorlaridan ma'lum. Ma'lumki, Mahidavron Sultan 1500-ci yılda, Sulaymon esa 1494-ci yılda tug'ilgan. Sulaymon Mahidavrondan 6 yosh katta bo'lgan. Kanalimiz yoqqan bo'lsa, obuna bo'ling va like bosing.